Shamol turbinalarini yirik megapolislarga integratsiya qilishda o'ziga xos yondashuv. Sanoat binolari, savdo markazlari hamda turar joylarning tomiga o'rnatishga mo'ljallangan maxsus generator mana shunday ishlanmalardan. Kaliforniyaning Aeromine Technologies kompaniyasi taklif etayotgan magnit yordamida ishlaydigan ushbu qurilma paraklarsiz bo'lgani bois umuman shovqin chiqarmaydi. Har biri 5 kilovatt energiya ishlab chiqaradigan bunday shamol turbinasidan 10 tasini tomga joylashtirish mumkin. Balandligi 15 metrga teng keladigan inshoot tepasida odatiy kunlarda shamolning tez ligi soniyasiga o'rtacha 8 metrni tashkil etgan taqdirda uskuna yiliga 150 ming kilovatt soatdan ortiq energiya ishlab chiqaradi. Uni quyosh panellari egallaydigan maydonning atigi 10%iga joylashtirish mumkin. Aeromine uskunasining og'irligi 500 kilogram bo'lib, soniyasiga 55 metrdan 70 metrgacha bo'lgan shamolga bardoshli. Texnologiya 2025 yildan Shimoliy Amerika bozorida sotuvga chiqariladi. Uni yanada takomillashtirish uchun esa 9 million dollar sarmoya jalb etildi. Muhandislarning ta'kidlashicha, oson boshqaruv tizimi hisobiga bunday qurilmani o'rnatish va undan foydalanish turdosh shamol turbinalarga nisbatan ancha arzon tushadi.